Hammaga men sizlar bilan. Barchaga salom, salom, Craft. Bugun biz bilan birgalikda Minecraftda bu kambag'al va boy o'yinini o'ynab maza qilishga quloq joylashib oling, biz videoni boshladik. Qatiring. Короче, do'stlar. Qani narsalarim. Короче, do'stlar, hozir bizni boy, xasis boy eshitmayapti. Короче, do'stlar, hozir biz qaranglar. Hozir biz qanaqa boyda anaqa so'raymiz. Nima? Boyda anaqa so'raymiz, ish so'raymiz. Qarang, nima bo'lar. Qon, ha? Qon. Qaranglar. Kirish taqiqlanadi. Nima taqiqlanadi? Boy aka, Karon. Karon. Karon kelir. Alo. Tak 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 tak. Ish bering. Ish bering. Ha. Hop, ketyapman. Kelyapman-u. Keldim, mana keldim. Короче, bular kezmaysan, faqat olma daraxtlarini kesasan, tushundingmi? Nima? Qiz, hozir kalta yeysan. Ay, yarimta jonim. Kalta yeysan endi o'shanda. Voy aka, tovug'ingiz menga kirib olibdi. Qani? Qayoqqa kiribdi? Uyimga. Bor, chiqarib ol. Voy, o'ldirdingmi? Yo'q. O'ldirdingmi? Yo'q, yo'q. To'g'risida. Yo'q, voy aka, yo'q. Urmang, yo'q, yarimta jonim qoldi, voy aka, bu. Nima chopay dedingiz? Xullas, voy, inasini. Ay, jonim. Ursam meni jonim ketyapti. Xullas, men tegmadim, o'zi o'lib qoldim. Voy aka, nimani choping dedingiz? Xullas, men olma daraxtlarini chopasan, keyin senga olma beraman. Nechta ayting, avval ayting. Ke? Xo'p, Qani yuzga kirol, yuzga go'limlarim? kirol. Go'limlarim qani meni? Men O'lib ketishdim bechoralar. Qani go'limlarim? umuman yuribdikan boy aka. Qani? Qornim och. Hozir kelaman. Hozir meni xasis boy eshitmayapti. Do'stlar qaranglardi. Qatirib turing. Kirab qatiring. Bola hozir bizni xasis boy eshitmayapti. Biz ovqatimiz yo'q, shuning uchun ovqat ishlashimiz kerak. Ham to'g'ri olmosni yo'q bo'lsa, uyini o'g'irlaymiz. Короче, do'stlar. Kirish taqiqlanadi deb qo'yibdi o'zicha. Bizga olma daraxt choping deyuvdi. Lekin biz daraxt chopamiz. Karon, Karon. Karon? Karon aka. A? Karon opa. Maki yaqinroq keling. Karon opa. Hop, nechta chap kerak? Yo'q, qancha chopsang ana shuncha beraman. Aa, jo'q. Kaltaging sog'madi. Xo'p, xo'p. Bor yo'qol. Ay. Xullas, Hol. voy, men qon tozalash kerak-ku. Kim ko'rmagan bo'lsa. Qanaqa qon dedi? Qon dedi. Opa, Ana biz archamiz. opa. Opa, Ha. daraxt chopib keldim. Qani? Oling, men tashladim. Qancha? 56 ta. Voh, voh! Saqatdan olding buni. Ha? Qayerdan olding? Chopdim. Chopdim. Qayerdan olding? Qanisan? Qanisan? Chopdim Qani aka. ipalos. Opa chopdim. Qani u? Opa chopdim. Maki. Yo'q, opa. Sen qayerdan olding? Voy, opa. Sen oladi, kreativdan qildingmi? Uy. Seni ham Opa, siz daraxtingiz bilan chopdim xolos. Archamizdan chopib yubordim. Вообще asab buzishdi mana ular. Yo'qot, Qo'y. mashladi o'ldir. Qo'y, qonim oshdi. Mashladi o'ldir, ey. Ko'rmadi. Yomon jonga tegdi. Xasis boy bizni eshitmayapti. Opa, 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 yuz tozalab bering. Yo'q, kerak emas. O'zi topdi hozir. Opa, men sizga daraxt olib keldim, nimadir bering. Men hozir kelaman. Qonim oshdi, nimadir bering. Men shupurgi pupurgi bir bolalaring bormi? Ha, bor. Tozami? Bor. Ish qilib, uzr. Opa, meni urdi. Xullas, bor narsalaringni olib kel, yig'ishtiradigan Ha, bo'ldi, bir ketyapti. balo. Nimalari bor? Mana, mana, mana. Mana. Tegmay, opa. Tegmay, opa. Man bolalar bor senda. Ishlasa yo'q, opa. Xullas kalom, chiq bu yoqqa. Yoq, chiq. Ketyapman, ketyapman. Yur orqamdan, tez, tez. Qo'limda Tez, supurgi tez. turibdi, qarang, qo'limda, orqaga qarang. Supurgi Kirib turibdi, oladi. opa, opa, orqaga qarang. Ha, kel, kel, tez, tez. Qanaqa qochadi, qanaqa qochadi. Kir. Voy. Xullas, Chiroyli joy ekan, a. Qiz, hech qayoqqa tegma. Hop. Qo'ling qani, supuring toza. Mana, top toza. Bor, yo'qga, yo'q. E, hozir ham do'kondan olib keldim, opa. Evet, bilasanmi nechi pulligini? Nechi pul? Xullas kalom, bu tomonga tegmaysan, bu вообще bu yoqqa umuman yopishma ham, anavi sanitatsiялari qimmat. Qanaqa qilib ochadi, opa? Ay. Opa, oching. Opa. Tez, tez. Ochdi ham Ketma, buni. chiqsang Bo'pti, kalta bo'pti, yeysan. bo'pti. Xullas, Supuryapman, opa, qarang. Oltinlarimni sanab olganman. Aha. Oltin, olmos. Mana, opa, qarang, tozalayapman. Yaxshilab tozala. Hop. Egilib, egilib. Opa, ketavering. Jim o'tir. Omalachi, qaytib kelgunimcha bir narsani qilmasang, o'ldiraman. Kalta. Ay, jonim, yarimta qoldi. Urmang, opa, o'laman, opa, urmang, opa, o'laman. Qaytib kelasan. Ay, jonim, bir yarimta. Xullas, hozir kelaman men. Bo'pti, opa. Do'stlar, endi. Hey, nima qilyapsan? Rahmat. Opa, olganim yo'q. Tezda, tasha, tezda. Nimani? Tasha, tezda, narsalaringni. Hop. Tasha, tasha. Nima deb, nimani olding? Opa. Tasha, tezda. Yo'q. Tasha dedim. Opa, bo'pti, tashlayotgandim. Hop, mana. Ho, ay. Tasha. Hop. Jim turing. Ha, tashlayapman. Eshitmayapti, naki. Oling. Qo'lingni sindiraman yana tezda. Tushundingmi? Jiddi bering. Halol mehnat qilib oldim. Hop, nima qilay, opa? Bor, topib kel dedim senga. Nechta? Tasha, beraylik, ovqat beraymi? Ha, bering, bering, bering. Ovqatmi? Ha. O, kalta yeysan. Hop, bering, bering ovqatdan, bering. Bering. Nechta berasiz? Qonim ochib ketdi. Ol. Ol. Ustimdan kulyapsizmi? Ay, bo'pti, bo'pti. Xullas, charchadim. Bo'pti. Men ketdim. Uyimga kirma, tushundingmi? Iye, nima? Opam ketyapti. Uyga kirib olamiz, qarang. Voy. Nimaga opam bu yerga kirma degan ekan, a? Itdan tarqagan go'lim. Uyimni tozala. E, tozala deyman, a. Tozala deyapti. Nimadirlar deyapti. Nima qilyapsan bu yerda? Ye, qoch, qoch, qoch. Nima? Nimadir bor. Uyimga. Voy, voy. To'xtab turing. To'xtab turing. Ishda o'y Ye, do'stlar, ko'rdinglarmi? Bu qaranglar. Ay, ay, ay. Qanaqa ovoz bu? Voy, men ham yordamlashman. Qoch, qoch. Yo'q, kirib ololmayman. Ey, Assalomu alaykum, opa. kirdingmi? Yo'q, opa. Kirsang kalta yeysan, Hop, tushundingmi? hop. Tamom diyor. Mana man kel, man kel, orqamdan kel. Yo'q, opa, hozir kelaman. Hozir kelaman. Yo'q, hozir kelaman, opa, hozir kelaman. Man sen kirdingmi? Ha, opa. Ana senga. Ha, opa, qanisiz? Maki. Yo'q. Mana o'qi. Yo'q. Maki. Maki. Yo'q, urasiz. Xohishsiz o'lim deb yozibdi. Orsiz o'lim qaron keldi. Qaron killer ma'nosi nima? Qotil. Mana o'qi. Kirish taqiqlanadi. Tushundingmi? Ha, opa, bu. Agar kirsang nima bo'ladi? O'laman, bo'ldi, opa, bo'ldi. Hop. Voy, eshitmayapti. Hozir yana bitta kiramizda, do'stlar. Hozir men uni balki ko'zim bilan ko'rmasam bo'ladi. Hozir kech payt tushsa, uxlasa kirib olamiz. Nima deyaptikin? Nima deyaptikin? Xullas kalom. Unga xat yozamiz. Endi tinch qo'ysin. Do'stlar, u nima, hozir olmoslarimni saqlayapman dedimi? Ya olib ketaman hammasini, ishoninglar. U nima debdi, menga nima debdi? Bu boshqaroq. Ha, menman-da shu. Короче, hozir uxlaganda uyni o'maramiz. Xullas, mana yozib qo'ydim. Endi buni hozir Do'stlar, opamiz uxladi, endi sekin uyga kiramiz. O'tirib uxlayapti. Sen kimsan? Yo'q, men Karonman. Karon faqat Karon. menman, menman. Ye, kitobmi? Qanaqadir kitob. O'qiylikchi. Qanaqadir kitob. Endi o'lasan, orqaga qara. Yo'q, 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 yo'q.